Barchaga assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Hop, bu galgi videoroligimizda sizlar bilan yana mana Your Fantastic dasturini ko'rib chiqamiz. Yana ikkita dasturni ko'rib chiqamiz bugun sizlar bilan. Hop do'stlar, dastur manzillari kommentariyada bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish juda oson, shunchaki Google akkaunt orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bunda biz sarmoyasiz ravishda pul ishlashimiz mumkin. Hech qanday sarmoya kerak emas bizdan do'stlar. Sarmoya kiritish ham so'ramaydi. Kiritadigan joyi ham yo'q bunda. Va kirganingizda mana shunday pastda turli bo'limlari bor. Shu bo'limlar orqali ishlab qolishingiz mumkin. Asosan Igrayt bo'limidan ishlaymiz do'stlar. Bu yerda operatni bosamiz, reklamani ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shundan so'ng do'stlar, dasturimiz o'zi ishlashni boshlaydi. Mana shu tarzda ishlab beradi do'stlar. Bizdan hech nima talab etmaydi. Shunchaki yoqib qo'yamiz, ekranni yoqib qo'ysak bo'ldi do'stlar. Boshqa hech narsa kerak emas. Internetimiz kerak bo'ladi обязательно. Ishlayib turganda yoki-da uxlashdan oldin qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi do'stlar. Hozircha to'xtatamiz. Otlashni tugmasini bosamiz. Do'stlar, bu yerda birinchi bo'limda referanli bo'limi bor. Bu yerda referanli silkangiz topishingiz mumkin. Mana bu yerda turli bo'limlari bor do'stlar. Har bitta chaqirgan referaringizdan do'stlar 20% olasiz va pul chiqarganda 0.10 sentdan har bitta chaqirganingizda, referal chaqirganingizda 0.10 sent beradi. Bu qachon do'stlar? Chaqirgan odamingiz pul chiqarganda, qanchadir miqdor chiqarganda shunga qarab sizga pul beradi do'stlar. 20% chiqarib beradi do'stlar. Bu dastur o'zini cho'ntagidan to'laydi, u chaqirgan odamingizni cho'ntagidan to'lamaydi do'stlar. Mana shu dastur haqida ham mana shu eng pastdagiga tushib jo'natsangiz 50% qo'shib beradi do'stlar. Hop, ikkinchi bo'limimiz sovg'a bo'limi. Bu bo'limda hech ishlatib ko'rmadim do'stlar. Bu yerda turli prilojeniyalari bor. Mana shu dastur haqida juda ham ko'p dasturlari bor do'stlar. Bularni barchasi hozirda 100% to'lovda do'stlar. Mana shu ham yangi chiqqan, birinchida 4 ta dastur hozirda yangi chiqqan.